Bu videoni shoshib o'tkazayotganingiz singari sirat ko'priklardan shoshib o'tib ketding, do'stim. Men shunchaki niyat qilyapman. Amin deb qo'ying. Ushbu tilaklar sizga yondosh bo'lsin. Do'stim, keling, agar niyatlarim yoqsa kanalga obuna bo'lasiz. Kelishdikmi? Bismillah. Sizning zurriyotingizdan Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin, hofizi Qur'onlar chiqsin, do'stim. Jannatlarda boshingizga tojlar kiydiradigan farzandlardan chiqsin-da, do'stim. Ushbu videoni ko'rayotgan ko'zlaringiz ilachi bugunni o'zida tushingizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'ring, do'stim. Niyatlarni go'zalligini qarang. Bundan-da go'zal narsani aytaman. Ya'ni kim siz arab alifbosini bilmaysiz, lekin Qur'on o'qishni qalbingiz ila, dilingiz ila, yuragingiz ila xohlaysizmi? Ko'rib turgan kitoblar 6 ta kitobni bitta kitobga jamlanmasi bo'lib, ya'ni kim Qur'onimiz kirill alifbosida yozilgani. Kitobimizni mana shu videoda ko'rib turgan jannatli birodarim uchun, aynan siz uchun, yuzi nurli inson, siz uchun Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga WhatsApp tarmoqlari orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ma'assalama.